Mustaqil hayotga yo'llanma olayotgan yoshlarni ish bilan ta'minlashga yurtimizda ustuvor vazifa sifatida qaralmoqda. Kuni kecha Leqala tumani prokuraturasi kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi tomonidan Leqala kasb-hunar maktabida o'tkazilgan bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi ham ana shu maqsadni o'zida aks ettirdi. Leqala tumani prokuroriga biriktirilgan ishsiz yoshlarni bandligini ta'minlash maqsadida bugun tumanda bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi o'tkazildi. Tuman prokuraturasi kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi bilan hamkorlikda o'tkazilgan bo'sh ish o'rinlar mehnat yarmarkasi avvalda yarmarkaga ish izlab kelgan fuqarolarga bo'sh ish o'rinlar haqida aytib, yarmarkada o'ziga mos bo'lgan yo'nalish bo'yicha ish topa olsalar, qay tartibda ishga joylashishi, hujjatlar masalasi bo'yicha tushuntirish berildi. Tuman prokurorining ishonchli vakili ushbu yarmarkada bir nafar yosh bo'lsa ham o'ziga munosib bo'lgan ish topib, bandligi ta'minlanishga erishilishi asosiy maqsad ekanligini ta'kidlab, bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashayotgan korxona tashkilot va o'quv markazi mas'ullarga topshiriqlar berdi. Darhaqiqat, mamlakatimizda aholini, ayniqsa yoshlarni ish bilan ta'minlash bugunning eng dolzarb masalalaridan biridir. Yarmarka davomida fuqarolarning barchasi o'ziga mos ish o'rini izlab, qiziqqan yo'nalishlari bo'yicha mas'ullardan batafsil javob olishdi. Yarmarka tashkilotchilari tomonidan yoshlarga ish tanlash, undagi asosiy vazifalar ham tushuntirilib, maslahatlar berildi. Shu o'rinda ma'lumot uchun aytib o'tadigan bo'lsak, yarmarkaga tumandagi deyarli barcha korxona tashkilot va muassasalar o'zlaridagi mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdilar va yarmarkaga jalb qilingan ishsiz fuqarolar hamda yoshlarga o'zlarida mavjud bo'lgan bo'sh ish o'rinlarini taklif qildilar. Tuman kasb-hunar maktabi ham yoshlarga dastavval ilm olib, biror bir kasbni egallashlari uchun imkoniyatlarni bugungi yarmarkada keng ochib berdi. Biz şu kasb-hunar bir o'qitish markazida elektrik montyor yo'nalishida ders beraman. 3 oy mobaynida ballarni o'qitamiz. Ballarni o'qitib, sertifikat beramiz. Ko'rdan elektromontyor yo'nalishida o'rganib chiqib ketishadi. Bu yo'nalishni o'rgangandan keyin boshqa joyga borib ishlasam bo'ladi. O'zini uyidan masalan, o'zini band qilib, o'ziga xizmat qilib, oilasiga boqsa bo'ladi. Bo'sh ish o'rinlar yarmarkasiga qatnashib, o'quvchilarni o'qishga taklif qildi. Buni o'rganib, ertaga o'zini oilasiga, oshxonasiga foydasi tegishi uchun o'quvchilar bu yo'nalishlarni ko'rib, o'zlarining qiziqishlarini bildirib, o'qishga qiziqishi ortdi. Yaxshi niyatlar bilan yarmarkaga tashrif buyurganlar bu takliflarni inobatga olib, o'zlari uchun zarur bo'lgan bilimni olishni va kasb-hunarga ega bo'lish istagini bildirdi. Qo'lida kasb-hunari bor bo'lganlar esa o'zlariga mos ish o'rinlarini topa olishdi. Leqala tumanida bunday bo'sh ish o'rinlar mehnat yarmarkasi yana tashkil qilinishi rejalashtirilgan. Chunki bunday bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi tashkil qilinishi yoshlarning bandligini ta'minlab, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishga xizmat qiladi.